Salom do'stlar, sizlar bilan men Closer. Bugun bu videomizda biz mana shunaqa moblarni o'zimizniki qilib olishimiz kerak va ularni kuchaytirishimiz kerak. Unda biz boshlashimiz kerak. Давай. Bizni qo'limizda capture orb bor. Bu nima qilishini bilmadim, hozir bilib olamiz. Mod evolving mobs nima deyishibdi bu yerlarda? Короче, shunday. Ha, kitob topib olish, shunaqa ma'lumotlar mod haqida. Kitob topib olish uchun esa ustiga bosishimiz kerak ekan. Ha, oldik. Yana qo'ysak bo'lar ekan. Ha, qo'yishga yaxshi joy topib olaylikchi, yana nimadir bormikan? Pick. Давай, shuni olamiz. Qo'limizda esa yana bitta Ghastly mob orb bor ekan. Buni qo'ysak, mana shunaqa ya kichkinacha kelar ekan biz yonimizga. Ya tepasida level 1 deb turibdi. Ya bizni otib tashlabdi, ursak otib tashlayverar ekan. Bu menikimi hozir shunda bu? Ha, bo'ldi, o'ldim shekilli, bo'ldi. Bo'ldi, o'ldim. Ota qo'ysin endi, o'lib qolay. Mana hozir o'ldim. Yana spawn bo'ldim. Endi spawn bo'ldim. Bu menga otmayapti уже. Orqamdan yuraverar ekanda endi. Meni himoyalaysanmi? Sen kichkina bo'lsang ham leveli 4 bo'pti. You own this mob. Bu mob seniki deydi. Давай, keyingisiga qilib qo'yamiz. Siz buni mobni qila olmaysiz deydi. Bu yana yo'q, ursam otar ekanmi? Ursam otar ekan. Давай, otib o'ldirib turaversin, men boshqa joyga boraman. Capture orb. Давай, buni qilsam menimcha bilmadim, mob meniki bo'ladi. Ana. Yana otishni boshladi. Ya buni qilib ko'rsat. Bu mobni qila olmaysiz deydi. Buni ustiga borsak, ha, bizga qaytib kelar ekan. Ha, yaxshi unda. Bitta ham mob bo'la olmadik. Qaysi mob bo'lsa bo'ladi? Tushunib bo'lmayapti. Yana bosib ko'rsakchi. Yana biror nima. Iya, bu yerda boshqa narsa haqida yozilgan ekan. Bu capture orb haqida ekan. Faqat tushunarli. Bu bilan biz moblarni o'zimiznikini qilib olsak bo'lar ekan. Bu yerda mob orbi haqida ekan. Mob orbi nima qilishini bilamiz. Давай keyingi mob. Ha, mana shu mob bizniki bo'lishi kerak. Menimcha mana shu bo'ladi shekilli. Ha, давай. Tasam ketdi endi va bu mobda qilib bo'lmas ekan. Juda yomon. Biz boshqa mob topishimiz kerak yana. Birinchi bu tarvuzlarni olamiz biz. Hammasini olamiz. Va bo'ldi, yetadi. Yana qanaqa moblar bor ekan bu yerda? Ya, qotmadi u. Mana shu mobni olsakchi. Ya, bo'lmay qoldi. O'ziga ochish kerak shekilli. Давай, o'ziga. Tammasini. Ya, oldi. Oldi mana. Go Wolf level 1. Buni Ghastydan ham battar ekansan. Просто Ghasty sendan kuchliroq. Katta xayol. Nima uchun unaqa Ghasty bundan kuchli? Yoki Ghasty ko'proq gol urgan. Odamni o'ldirganmikan yoki narsalar? Mobmi? Bo'lmayapti bu mobga yetib olish. Вообще qiyin ekan. Otib ham bo'lmayapti bu. Ya otilsangchi. Bo'lmayapti bu hech. Yana bir marta otamiz. Ya bo'lmayapti, bo'lmayapti. Kechqurunda zombi, creeper, skeleton shular paydo bo'ladi. Shularni olsak bo'ladi haki. Hozir paydo bo'lib qolishi, ha, mana zombilar. Zombini oldik. Voy, urib tashlashyapti. Yo, oldik, bo'ldi, yetardi, yetadi, yetadi, oldik. Давай, давай, давай. Ya skelet. Skeletini sal-sal qochib. Ya kim otyapti? Mana shu yerda jon saqlaymiz. Ya mana bitta voy kelishini. Ye. Qo'yib tashlashdi menga. Yo'q. Короче, men qo'limga yana narsa oldim. Ko'rganingizdek. Chunki unisini topolmadim. Давай, shu yerga zombilar kelyapti. Shuni olib olamiz, mana shu zombini. Ha, ana. Keldi. Sal qotishga uzr. Bo'ldi, mana zombi or. Ya zombilar qo'yib tashlashyapti menga, qoch. O, creeper, creeperni olsak bo'ladi. Faqat sal portladi. Sal emas, endi ko'proq. Ya zombilar qo'yib tashlashyapti, menga teparoqqa chiqib olishim kerak. Qo'yib tashlashyapti. Давай, tepaga chiqib olamiz. Tepaga, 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 tepaga chiqib olamiz, короче. Bo'lmay ketyapti emasam. Mana shularni hammasini qo'yib yuboramiz, короче, o'ltirsin, nimadir qilishsin. Go zombi 18-level. O, ye. Zo'r ekan. Ya, ur mana uni. Menga xavf solyapti. Ur, давай. Mana ursam ursam, ya bo'lmayapti-ku. Urmayapti, o'zini sherigini urmayman yo'q. Ya nima uchun kerak unda? Yana olamiz, yana qo'ysakchi. Ya endi urib boshlaydi. O ye. Yana qo'yamiz hammasini, mana creeper. Da, yana o'ldiringlar hammasini. O, mana zombi kuchayapti. Sen nima qarab turibsan? Go Gasti. Gasti ketdi, ana o'ltiradi, uzoqdan ham o'ltiraveradi u. Biz yonimiz tekislab tashlanglar, yo'q bo'lib ketsin hamma yoq. Давай, tezroq unga. Buni qo'ysam hozir hech narsa qolmay o'lib ketish mumkin. Bo'rin. Chunki birinchi level. Ha, skeletni olamiz. Skelet, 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 skelet. Давай kelsa, mana portlatadi. Ha, skelet keldi. Skeletnikini olib olamiz. Ya, qoch, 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 qoch. Yaxshi, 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 yaxshi. Zombi kurashyapti, уже 19-levelga yaqinlashib qoldi. Go skelet. Level 1 ekan-ku sen ham. Ye. Ya, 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 meni qo'yib tashlashyapti, menga qo'yib tashlashyapti. Menga qo'yib tashlashyapti. Qoch, qoch, qoch. Teparoqqa chiqib olish kerak. Hammasi o'ltirilgan, короче. Men shu yerda jon saqlab o'tiraman.